Mehrlaringizga rozi bo'ling. Salomat bo'linglar, yaxshi to'ylar. Salomat bo'ling, salomat. Salomat bo'linglar. Yaxshiliklarda ko'rishaylik, duo qilinglar. Allohning panohiga. Salomat bo'linglar. Yaxshilikda yetib ko'rishaylik. Yaxshi to'ylar, hoji buva. Allohning panohiga. Oq yo'l. Onangizni baxtiga sog' salomat bo'ling. Oq yo'l, yaxshi yetib olinglar. Mana, Rahmat, kam bo'lmang, salomat bo'ling, omadingiz bersin, hoji buva. Oq yo'l, salomat bo'linglar. Yaxshi to'ylar. Allohning panohiga, salomat bo'linglar. Rahmat, yaxshi Salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar. Bolalaringiz sog'. Salomat bo'linglar. Rahmat. Onajon, yaxshi yetib olinglar. Salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar. Ko'rishguncha. Mana hoji bolalar, hoji onalar. Bu yog'iga biz kira olmaymiz endi. Bizni kirgizishmaydi. Shu endi ko'rishguncha salomat bo'linglar. Mana hoji bobo, hoji onalarimiz kirib ketishdi. Oq yo'l safarlar bexatar bo'lsin, sog' salomat yurtimizga yetib olishsin, farzandi nabiralarini baxtini, kamolini ko'rib yurish nasib qilsin inshaalloh.